Toshkent viloyati bosh imom xatibi Xayrulloh domla Turmatov vafot etdi. Xayrulloh domla Turmatov Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom institutida ta'lim olgan. Mehnat faoliyati davomida Toshkent viloyatidagi Chetsu, Qorabog', Zangiota jome masjidlari imom xatibi, Angren shahri bosh imom xatibi va Toshkent viloyati bosh imom xatibi vazifalarida fidokorona xizmat qilganlar. Xayrulloh domla Turmatovga ulamolar, imom xatiblar, imom noiblar, jome masjidlardagi har bir mas'ul xodim hamda qalblari Allohning baytiga bog'langan qadrli insonlarning ehtiromi baland va yuksak edi. Faoliyatlari davomida jome masjidlarni obod va ko'rkam, namozxonlarni ibodat qilishlari uchun munosib va zamonaviy shart-sharoitlarga ega bo'lishi yo'lida tinim bilmay mehnat qilayotgan edilar.